Velosipedlar ko'rib turganlaringdek injiq salapandalar kelgan. Bemalol pastdagi 99 879 48 48 nomeriga aloqaga chiqib, доставка qildirsa ham bo'ladi. Orqasiga odam o'tiradigan joy, uch oyog'lilar sotuvga kelgan, детский salapanli paketlar sotuvga kelgan. 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan velosipedlarimiz оптом narxlarda chiqarib beramiz mana. 28lari ham mana, injiqlari mana. Bemalol mana hozir bu skuterimiz kech kirganiga qaramasdan baraka bo'ldi. Velosipedimiz baraka bo'ldi. Terib beryapti akamiz. To'g'rimi, aka? Aha. Necha pulga baraka bo'ldi? 1 300 000. Bu originalda, to'g'rimi? 800 minglardan bo'lsa bu. Yo'q, ulardan emas. Apparatlar toza, originalidan. Originaldan baraka bo'ldi. Bozor Soat bobbas. Bozor boblari arzon bo'ladi, chunki bozorda o'zi ham bilasizlar, yeb ichish, mashinada transportda velosiped yuklab olib chiqqanligi uchun yo'l kirasiga pul to'laydi. Terish terishiga pul beradi, pul beradi, yeb ichishlari bilan velosipedga kamida 50 ming, 100 ming so'm pul tikiladi. Bizda magazinda esa shunday kelinadida, skladdan bo'shatiladi, sotiladi. Ular aloqaga chiqa olasizlar. Ashitsa yonida turibdi.